Norvegiyadagi mana bu masjid shanba Arafa kuni qurolli hujumga tutildi. 65 yashar Muhammad Rafiq hujum paytida Qur'on tilovat qilayotgan edi. Lekin u qurolli hujumchiga qarshi chiqdi. Start to fire both men then I catch. Then I put the pistol and gun thrown away. He put the finger inside my eye up to here. Full finger inside my eye. Hujumchi 20 yashar oq tanli norvegiyalik deyilmoqda. Rasmiylarga ko'ra, masjidga hujum terror amali bo'lishi mumkin.